Assalomu alaykum. Inforum Tech kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan React Redux haqida gaplashamiz. Xo'p, bu dars kimlar uchun mo'ljallangan bo'ladi? Bu dars React Redux bilan tanish bo'lgan, lekin uni amaliyotda ishlata olmaydigan o'quvchilarga, o'rganuvchilarga mo'ljallangan hisoblanadi. Xo'p, bugungi amaliyot darsimizda kichkina bir o'yin yasab ko'ramiz. Bu o'yin tik-tok-to o'yini deyiladi. Bu o'yinni hammamiz bilamiz. Kelinglar o'shani darsimiz oxiridagi taxminiy ko'rinishini ko'rib olamiz. Men bu nimani yasab Netlify'ga yuklab qo'yibman. Bizani darsimiz oxiridagi qilgan proyektimiz shunga o'xshash proyekt bo'ladi. Xo'p, bu tik-tok-to o'yini, buni hammamiz bilamiz, X va 0 o'yini deb aytiladi o'zbekchada. Xo'p, buni o'ynab ko'ramiz. Mana 3 qator o'lar bir xil bo'ldi. Winner ochiq kerak va play again degan tugma ham bo'ladi. Buni bosgan holda o'yinni qaytadan o'ynash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bosamiz. Xo'p, yana o'ynab ko'ramiz. X deganlar deyapti. X yurish kerak. Ya'ni X yuradi. Xo'p. Shunaqa o'yin. Buni o'ynab o'tirsa, o'ynab o'tiraveradi odam. Xo'p, endi buni qanday qilib yasashni ko'rib chiqamiz birga. Bunun için bize React App yaratılışımız gerek buladı. Hop npx create React create React App inni loyihamiz nomi tik tak to start enter. Happy hacking degan yozuv ko'rindi. Demak, jarayon tugadi. Endi o'zimiz yaratib olgan proyektga kiramiz. Mumkin CD change direction tik tik deb tapdi olsamiz, tik tektor. Loyihamizga kirdik. Endi buni VS Code'da ochib olamiz. Mumkin kod nuqta mana bizaga shablon nima yaratildi? React app yaratildi. Endi buni keling rang qilib ko'ramiz. Yarim start deymiz. Mana bu default proyektimizni loyihamizni ko'rinishi. Xo'p, endi VS Code'ga qaytamiz va bularni hammasini tozalab tashlaymiz. O'zimiz boshqatdan yaratib olaveramiz. Xo'p. Xo'p, mana hammasini o'chirib tashladik. Endi o'zimizga kerakli narsalarni yaratib olaveramiz. Bizga kerakli bo'ladigan narsa index.jsx fayli. Xo'p, bu yerda import react dom from react dom. Xo'p, endi bunu render qilish uchun o'zining metodlar bor. React DOM render metodi. Bu yerga o'sha HTML faylimizni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Men hozircha h1 deb turib hello world yozuvini yozib qo'yaman. Va ikkinchi parametr sifatida
o'sha qayerga qo'yishimiz kerak, o'shani qilamiz. Document get element by id va root. Xo'p, bu men sizlarga bu elementda ko'rsatadigan bo'lsam, bu element qayerda joylashgan? Bu element mana public index.html mana o'sha root id'si. Mana shu div.ch'ga qo'yadi, bizga birinchi bergan parametrimizni mana shuni o'rtasiga joylab berardi. Xo'p, loyihani nomini o'zgartirib qo'yamiz. Tik tak to saqlant qilamiz. Xo'p, endi mana o'zgargan holatda. Demak, bizga yaxshi o'rnatib oldik loyihamizning boshlang'ich kodlarini. Xo'p, endi bizga qiladigan ishimiz komponentlar yasab chiqamiz. Buni olib qarasak, bizga qanaqa komponentlar bo'libdi? Hammasini bitta app komponentasi deb qabul qiladigan bo'lsak, bizga board bor va kimni yurishganini ko'rsatib turuvchi bitta kichkinagina komponenta bor. Shularni yasashdan boshlaymiz. Xo'p, app. Xo'p, buni udal qilib tashlaymanda. Mana qilib shakllantiramiz. Shunda yaxshiroq bo'ladi. Bitta papka o'chib olaman. Bu papkaning nomini components deb nomlab qo'yaman. Components. Endi bu komponentdan ichiga yana bitta papka o'chib qo'yaman va bu papka app komponentasi uchun mo'ljallangan papka hisoblanadi. app.jsx. Xo'p, komponentamizni yozishni boshlaymiz. Function app. Xo'p, return if fault. Export. Export default app. App komponentamizni export qilib qo'yamiz va bu yerga return ijuan salon dunyo. Hop, export qilib qo'ydik. Endi bu yerga import qilib import app from components va mana bu HTML ni olib app komponentasi qaytaradigan HTML kodni root ichiga solib qo'yamiz. Xo'p, proyektga qaytamiz. Bitta refresh. Salom dunyo. Xo'p, hammasi ishlayapti. Endi bizga yana nima kerak bo'ladi? Bizga kerak bo'ladi yana o'sha nimani ko'rsatib turuvchi, kimni yurishini ko'rsatib turuvchi komponent yasab olamiz. Hop. Buni nomini view turn deb nomlasak bo'ladi. View turn jsx. Hop, function view turn export default view turn. Hop, bu komponentamiz nima qaytaradi? Bu komponentamiz return shunchaki each turn deb yozib qo'yadik. Turn player deb yozib qo'yadik. Keyin buni o'zgartiraveramiz. Hozircha shunaqa turib turaversin. Xo'p, hop,
Keling endi biz o'zimizga kerakli bo'lgan tullarni, qurollarni o'zimizga o'rnatib olamiz loyihamizga dependencieslarni. Buning uchun yana terminalni ochamiz va yarın add deb yozamiz, ya'ni yarim qo'yish bizning loyihamizga nimani? Redux va React Redux. Redux boshqa narsa, React Redux degan narsa boshqa narsada. Ikkalasini ham ishlatamiz biz, shuning uchun ikkalasi ham bizga kerak bo'lgan uchun ikkalasini ham loyihamizga qo'shib qo'yamiz. Enter. Bu ham sal vaqt olishi mumkin. Kutamiz. Mana React va React Redux va Redux o'zini loyihamizga qo'shib oldik. Endi bizga kerak bo'ladigan narsa yana Bootstrap ham kerak bo'ladi. Bizani ishimizni osonlashtirish uchun. Yarın add Bootstrap. Enter. Hop, Bootstrap'da ham muvaffaqiyatli loyihamizga qo'shib oldik. Endi buni muvaffaqiyatli bo'lganini yana bir joydan ko'rsa bo'ladi. Package.json fayldan. Package.json faylni ichiga kiramiz. Mana o'rnatgan React Redux package'imiz va Redux package o'zi, keyin Bootstrap 5-versiyadagi nimani o'rnatibmiz. Hop, buni yopib qo'yaveramiz, ishlatilmaydi bu boshqa. Hop, endi bize loyihamizda state'dan foydalanamiz. State management, ya'ni Redux'dan foydalanamiz. Endi buni qanday qilib shakllantiramiz degan savol tug'iladi. E'tibor beradigan bo'lsak, state'imizda nimalar bo'lishi kerak, nimalar ishlatilyapti deb savol qo'yadigan bo'lsak, state'da bizaga mana board ishlatilyapti, mana board, ya'ni shu jadval ishlatilyapti. Undan keyin winner ham ishlatilyapti. Kim g'olib bo'ldi? Kim g'olib bo'lmadi, o'shalarni aniqlab turuvchi winner ham bo'ladi. Undan tashqari kimni yurish gali ekanligini ko'rsatib turuvchi torin ham ishlatilyapti. Bularni state'ga qo'shamiz hozir. Xo'p, mana winner x. Xo'p, kodimizga qaytamiz. React'la o'rnatib bo'ldik. Endi bizda kodimizda state'ni shakllantirsak bo'laveradi. Buning uchun state degan papka yaratib olaman. State degan papka yaratib oldim. Buning ichida store degan fayl yaratib olaman. Store. Xo'p. Biz Redux bilan tanishmiz, to'g'rimi? Demak, biz import create store. Create store de Redux'dan import qilib olamiz. Bu funksiya bizga state'ni nimasini yaratib beradi, store'ni. Xo'p. Const store create store. Mana bu yerda reducer yozishimiz kerak bo'ladi. Hozircha bu bo'sh turib turursin, baqqa reducer qo'yamiz. Xo'p, keyin buni export qilib yuboramiz. Export default store. Xo'p, export qildik. Endi app komponentamizga o'tamiz. App'da emas, index.js'ga o'tamiz va bu yerda bize yaratgan store'dan foydalanish uchun nimaga komponentlarga bildirib qo'yishimiz kerak. Bizda store bor mana. O'shandan foydalanaver degan maqsadda bize nimaga bildirib qo'yishimiz kerak? O'zimizda bosh komponentamizga bizaga eng yuqori komponentda app komponentasi hisoblanadi. App komponentasi hech qaysi komponentani ichiga kirmaydi.
Şunun için bunu hazır import provider diyen funksiya var. React Redux'da şunu import qilamiz ve bunu app komponentasini olib turib şu provider ichiga qo'yamiz. Hop. Endi providerda store deb turib o'zimizda storemizni berib yuboramiz. Hozircha bizga store yo'q, bu yerdan import qilib olamiz. Import store from state store. Ana. Hop. Endi bize bizda store yaratildi ve bizda bosh komponentamiz store'da biladi, ko'radi. Endi bize store'dan foydalanishimiz mümkün bo'ldi. Hop. Endi hop, bize o'sha board'ni update qiladigan nima yaratib olamiz? Reducer yaratib olamiz. Buning uchun board reducer hop, buni nima qilamiz? File emas, birinchi kelinglar papka yaratib olamiz va bizda reducerlar ko'p bo'ladi. Nechta step bo'lsa, shuncha reducer bo'ladi. Shuning uchun bitta papka ochib olib, o'sha papkaning ichida hamma reducerlarimizni yozsak ham bo'ladi. Hop. Reducers. Endi buning ichida board nimamizni yaratib olsak bo'ladi. Board reducerimizni. Hop. Function hop, bize bilamiz. Buni export qila olaylik. Export default board reducer. Bize bilamiz reducer ikkita reducer function ikkita parametr oladi. Birincisi initial state, ikkinchisi action. Hop, state va action. State'ga bize boshlang'ich qiymat berishimiz kerak bo'ladi. Boshlang'ich qiymatni hop, kelinglar bu yerda o'zgaruvchi yaratib olib, o'sha yerda nima qilamiz? Const initial state. Hop, boardimizga qaraydigan bo'lsak, bizada boardimiz qanaqa shakllangan? 3x3 matritsa ko'rinishida shakllangan. Biz ham xuddi shuni shakllantiramiz. Hop, o'yinni boshida mana refresh qilaman. O'yinni boshida boardimiz bo'sh bo'ladi. Biz ham bo'sh qilib yaratamiz boardimizni. Hop, initial state hop, mana endi hop bo'sh stringlar qo'yib chiqamiz. Hop, mana boardimizda initial state'ni yaratib oldik. Endi buni o'shanga tayyorlab qo'yamiz. Initial initial state. Hop. Endi hop. Endi bize switch case orqali bu yerda action type keladi. Bilamiz action bu obyekt bo'ladi. Obyektda action obyektda type va payload degan propertylar bo'ladi. O'shalardan foydalanamiz type. Agar type'imiz hop board
move x bo'ladigan bo'lsa, ya'ni shu narsani type bo'lsa, biz nima qilishimiz kerak bo'ladi? Biz hop biz x ni bir yoqqa qo'yishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun bu yerdami, bu yerdami o'shani hozir qilishimiz kerak bo'ladi. Cons deb olaman. New hop cons row x deb olaman. Row x nima bo'ladi? Action payload 0 index bo'ladi. Bu payloadda nima turadi? O'sha qayerga yurishimiz kerak? Bizaga index beriladi. X da yurishimiz kerak bo'lgan index. O'sha yerda biz keyin state'ni almashtirib x ga almashtirib qo'yamiz. Const column x action payload 1. Xo'p, endi const new state x bize bilamiz reducerla state'de qanday update qilish kerak. State'de o'zgartirmagan holda, ya'ni mutable qilmasdan immutable holatda, state'de o'zgartirmagan holatda yangi state qaytarishimiz kerak. Shuning uchun biz spread operatordan foydalanamiz. Bilamiz array la bu reference type'ga kiradi. Shuning uchun mana chingni yozchimiz state deb yozchimiz, new state deb biz o'zgartirsak, state ham o'zgardi degani. Shuning uchun biz uni qila olmaymiz. Reducerda qoidasiga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun biz klon olamiz. Klon olish uchun spread operatordan foydalanamiz. Mana state dan boshlamas, state dan klon oldik. Endi qiladigan ishimiz o'sha x ni bo'sh stringni x bilan almashtirish. Çünkü bize ki move x bulabdi, x de yürüyormuz. Hop. New state x row x call x ting busen x ge ve return new state x. Şimdi bu düşünden nusqa olamizda shuni o uchun chiqamiz. O. Hop. Qalam o. Hop. Ana. Endi default holatda state o'zi qaytarilishi kerak bo'ladi. Default return state. Ana bize hozir board reducerni yasab bo'ldik. Unda state ga x qo'shish, o qo'shish metodlar bo'ldi. Xo'p, endi bizga yana kerak bo'ladigan narsa bu kimni gala ekanligini aniqlab boruvchi nima bo'ladi? Reducer bo'ladi. Xo'p, buning uchun bize turn reducer deb nomlangan reducer yaratib olamiz. Bu ham xuddi shunday bo'ladi. Function turn reducer export default turn reducer. Bunda ham xuddi shunday bo'ladi. State keladi va action keladi. Reducerga parametr sifatida. Xo'p, boshda reducerimizda boshlang'ich state x bo'ladi. Endi farqi yo'q, buni siz o qilishingiz ham mumkin. Endi birinchi odatda x yuradi, shuning uchun biz ham ananaga sodiq qolib x ni tanlab qo'yamiz. Xo'p, action kerak bo'lmaydi bizaga. Bo'ldi, action ham kerak. Payload kerak emas, action ni payload kerak bo'lmaydi bizaga. Endi xuddi boyangidek switch case'dan foydalanamiz. Switch'de action type
Keys Hop Turun Turun X bo'ladiganmisa nima qilamiz? Turun X bo'ladiganmisa shunchaki return X ni qaytarib qo'yaveramiz. Endi shundan nusxa olamizda O uchun yozamiz. Ana. Va default holatda har doim state qaytarilishi kerak. Ana. Agar actionimiz mana bu actionlardan hech qaysi biri bo'lmasa, unda boshlang'ich nimani qaytarib qo'yadi. Xo'p, endi bu reducer ham bo'ldi. Endi bizga kerak bo'ladigan reducer g'olibni aniqlagandan keyin chiqadigan reducer bo'ladi. Mana draw bo'ldi, winner. Mana shu narsani ko'rsatib turuvchi nimani yaratamiz. Buning uchun winner reducer dot g winner reducer degan funksiya yaratib oldik. Yaratib olamiz. Winner reducer. Xo'p. Export default winner reducer. Xo'p, bu reducerimizda ham xuddi shunday bo'ladi. Har doimgidek state bo'ladi va action bo'ladi. Xo'p, state'imiz boshida hech kim yutmaganligi uchun bo'sh string holatda bo'ladi. G'olib aniqlanmagan. Shuni bildirish uchun bo'sh string bo'ladi. Xo'p, endi switch case orqali yana action of action action type action type keys hop winner x bo'ladigan bo'lsa return x xuddi bu o'sha turn reducer yo'qsa ketadi hop winner o bo'ladigan bo'lsa return o bo'ladi. Xo'p, endi draw degan nima ham kerak bizga? Har doim bu o'yinda bir tomon g'olib bo'lavermaydi, durang ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun draw deb ham kiritib qo'yamiz. Case winner draw. Unda return draw. Va har doimgidek default return state o'zini qaytarib qo'yamiz. Ana winner reducerimiz ham tayyor bo'ldi. Endi biza store'da yaratishimiz kerak. Store'ga import qo'yamiz. O'sha barcha reducerlarimizni import board reducer import turn reducer import winner reducer. Endi bu yerda shularni yozib tushsagan board turn reducer va winner reducer shu tarzda store yaratsa ham bo'ladi. Lekin bizaga chalkashlik qandaydir noqulay bo'lmasligi uchun bizaga tayyor nima bor? Redux ichida tayyor reducerlarni bitta qilib beradigan, aralashtirib bitta teng kuchli reducerga almashtirib beradigan funksiyamiz bor, o'shani ishlatamiz. Xo'p, buning uchun biza reducerlar ichida root reducer yoki all reducer deb yozsak ham bo'ladi. All reducers.js o'sha metodni ishlatishimiz uchun bizaga o'sha nimani import qilishimiz kerak bo'ladi. Combine reducers from Redux. Hop, endi bizaga nima ham kerak bo'ladi?
Reducerlarni o'zi ham import turn reducer import va winner reducer. Endi const misol uchun all reducers teng bo'lsin o'sha combine reducers. Bu qanday ishlatilishini ham bilasizlar. Obyekt bo'ladi, obyektda bor. Bu o'sha bizning state'imizda nomi bo'ladi. O'sha key'i board deb nomlaymiz buni, board. O'sha board reducerni biriktirib qo'yamiz bunga. Hop, ikkinchisi turn bo'ladi. Bunga turn reducerni biriktirib qo'yamiz. Hop, keyin winner. Bu winner state'imizga o'sha winner reducerni biriktirib qo'yamiz. Hop, ana reducerni yaratib bo'ldik. Root reducerni endi buni export qilsak bo'ladi. Export default all reducers. Ana. Endi storega qaytamiz. Bizga mana ular kerak emas. Import all reducers. All reducers da import qilib, mana bu yerga qo'yamiz. Ana. Reducerlar bilan ishimiz ham bitdi. Endi bizga qoladigan ish actionlarni yaratib qo'yamiz. Action. Hop. Bu yerda actions degan papka o'tib olamiz va ichida all actions.js. Hop. Bu yerda actionlarni yozamiz. Hop, bizga actionni kelinglar o'sha qarptas uchun yozib chiqamiz, board uchun. Xo'p, ortiqcha ochilgan nimalarni o'chirib tashlay. Toza bo'lsin. Xo'p, apam kerak emas hozircha. All actions va board reducer ochib tursa yetadi menga. Mana buni olamiz. Function action creator bo'lamiz. Action creator bizaga action qaytarib berish kerak. Ya'ni obyekt qaytarib berish kerak. Obyekt ichida type bo'lish kerak. Ixtiyoriy holda payload bo'lish kerak. Function move x deb nomlaymiz. Va va return qaytaramiz. Type ga boy copy qilgan narsamizni tashlaymiz. Va payload ga mana bu yerdan move x funksiyaga ikkita parametr keladi, row va col, ya'ni o'sha bordni indeksi. Bordni bilamiz, ikkita indeks aniqlab bera oladi ixtiyoriy nuqtasini. O'shandan foydalangan holda payload yaratib olamiz. Payload array bo'ladi. Array ko'rinishida yaratib olamiz, row va col. O'sha tepadan keladigan nimani qaytarib berib yuboramiz. Xo'p, buni export qilib qo'yamiz. Buni ishlatishimiz uchun qaytib copy qilamiz va buni xuddi shunday o uchun yozamiz. Move o bu yerda o bo'ladi. Keyin qaraymiz, yana bizada nima bor? Bo'ldi, ikkita actionimiz bor ekan. Bo'ldi. Endi bizga turn reducer uchun yozamiz actionlarni, action creatorlarni. Hop, function turn x deb nomlayman. Return obyekt qaytaradi, type turn x. Turnix bunga payload shart emas, chunki bunga hech qanday ortiqcha nima kerak emas. Xo'p, saqlant export qilamiz va saqlant qilamiz. Endi buni o uchun ham yozamiz. Turn o. Xo'p, bizda boshqa nima qolmadi? Buni o'chirib, endi winner reducer uchun yozamiz.
for position the expert function winner x deyimiz. Winner x return object qaytaradi. Object type hop winner x. Hop winner x. Bunda ham type bo'lmaydi. Payload bo'lmaydi. Shart emas. Bu yerda all bu yerda draw. Draw'ni kichik bilan yozganmizmi? Draw'ni kichik bilan yozganmiz. Xo'p. Bo'ldi, actionlar ham yozib bo'ldik. Har bitta redisor uchun har bitta action yozib bo'ldik. Endi bularni ham o'chirib yuborsak ham bo'ladi. Hozircha state'ni yaratib oldik. Endi qiladigan ishimiz komponentlar bilan shug'ullanamiz. Komponentlar bilan shug'ullanamiz. Endi UI da chizishga harakat qilamiz. UI da chizish mana ko'rib turibmiz. Bitta board bo'ladi va bu boardda o'yin o'ynaladi. Mana o'yin o'ynaladi. Kursor ham ko'rib tursizlar pointer shaklida bo'ladi kursorimiz. O'yin ketayotgan paytida. Mana o'yin tugadi. Kursorimiz o'zgaradi. Default bo'ladi va o'yin tugagandan keyin bosilmaydi. Hop, mana. Hop, winner x bo'libdi. Bizda bordimizda ortiqcha yurishlar bor, lekin uni bosib bo'lmaydi. Chunki o'yin tugadi. Shuni oldini olishim mana. Kursor bosib bo'lmaydi. Kursor ham default holatda turibdi, ya'ni uch burchak holatda turibdi. Klik holatda emas, pointer holatda emas. Xo'p. Bizga shunday qilib nima kerak ekan? Bizga board kerak ekan. Buni yaratib olamiz. Game board deb nomlayman. Komponentdan nomi ham game board JSX bo'lsin. Gameboardni yaratdim. Function game board va export default gameboard. Hop, bu nima qaytaradi? Bu o'sha nimani qaytarish kerak? Jadvalni. Xo'p, jadvalni qaytarish kerak. Return jadvalni men table orqali yaratib olaman. Buni kelinglar bitta divdicha tura qolsin. Table va table body. Table body. Xo'p, shundoq turib tursin. Mana bu yerda for bu o'sha nimani yaratib beradi? Rowni yaratib beradi. Boardimizda rowni. Xo'p, ikkinchi sikl ochib olamiz. Bu har bitta rowni ustunlarni yaratib beradi. Xo'p, buni column let column deymiz. Column ham nuldan boshlanadi. Bizda jadvalimiz matritsamiz ini 3. 3 ga 3 bo'lgan uchun shuni qo'yamiz va col plus plus. Endi bu yerga mana bu yerda const table row nimasini yaratib qo'yaman va bu yerda shu table rowga push qilaman nimani td or row va code.
Bu nima qilish kerak? Bu o'sha jadvalni chizib berish kerak edi bizga. Jadvalni chizishimiz kerak. O'sha jadvalni chizaman. Xo'p, endi mana bu yerda bitta o'zgaruvchi yaratib qo'yganman. Const table. Bu yerda table'ga push qilaman har bitta row'da. Xo'p. Table row va bu table olib kelib mana bu yerga qo'yaman. Table. Xo'p, buni app komponentiga import qilib olaman. Import game board va bu yerga qo'yamiz. Import ana. Xo'p, bizda xatolik bo'libdi. Board to'g'ri, chunki hozircha hozir yo'q bizda board. Endi boardni Xo'p, board qanday olamiz? Board olish uchun bizlarga o'sha React Redux imkoniyati bor. Import provider'ga o'xshagan bitta narsa bor. Buning nomi use selector deyiladi. Use selector from React Redux. Yani şu orkali bize state'den yani store'ımız içindeki state'den uzunca gereğini arsama bulamız. Const board use selector use selector'da state buladı. State'den uzunca gereğini arsama oluşumuz gerek. Bize harfli property ile bu uzunca gereğini ise board'da olamız. State'imizden board'da olamız. Mana board ovoldik. Hop, sizlarga bitta narsa ko'rsataman. Buni nima deyam ko'rsa bo'ladi. Hop. Store'imizda yaratayotgan payt Redux DevTool degan narsa bor. O'shandan foydalansak bo'ladi. Biz Redux ko'rib turishimiz uchun mana Redux. Hop. Mana bizda Xo'p. Bu ancha xato ko'rsatibdi. Bu xato ko'rsatadi. Xo'p. Bu narsani to'g'irlashimiz uchun bu yerga Google'ga yozamiz. Redux DevTools. Chrome foydalanuvchilari mana shu birinchi linkka kiradi. Extension'ni o'rnatib olishadi va bu yerda remove from Chrome emas, add extension degan yozuv turadi. O'sha addni bosib browserlarga shu tool'ni o'rnatib qo'yishlari mumkin. Undan tashqari uni tagida nimayam turibdi. GitHub'da yaratuvchi şu tool yaratuvchilari. Xo'p. Buni mana shu narsasini olib turib, biza nimaga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Store'da yaratgan biza shuni ikkinchi parametr sifatida shuni berib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi qaraymiz. Mana endi bizda state ko'rsatibdi. Boy bizda state emas edi. Mana bu yerda bizda state edi, xato ko'rsatayotibdi. Bu narsa o'shani to'g'irlaydi. Bordimizni ochib ko'ramiz. Bordimizda nima bor? Bordimizda hech narsa yo'qmi? Bo'sh string turibdi. Bo'sh string turibdi. Mana hammasi bo'sh string turibdi. Buni sababi bizda bordimizda
mana reducerda yaratgan paytimiz hammasini bo'sh string orqali yaratgandik. Misol uchun bir ikkitasiga x mana bu yerlarga x qo'yib ko'radigan bo'lsak, xo'p, mayli x qo'yib ko'radigan bo'lsak, endi bitta refresh qilamiz va state'ni boshqatdan ko'ramiz. Mana x qo'yganimiz, 3 ta x qo'yganmiz, mana ikkinchi va mana uchinchi x. Bu o'sha nima? Va bu yerda yana ko'rindi. Bu yaxshi tool Redux foydalanuvchilari uchun buni maslahat beraman, o'rnatib qo'yishlaringizda. Xo'p, endi bizda qiladigan ishimiz bizda nima bor? Buni o'chir. Bizda nima bor? Table bor, faqat ko'rinmayapti, mana shu shaklda emas. Mana shu shaklga keltirish uchun birikta CSS stillarni berish kerak bo'ladi. Xo'p, beramiz CSS stillarni. Xo'p. app.css. Xo'p, buni appga import qilib qo'yamiz. import app.css. Keyin biz bootstrapni o'rnatdik-da, bootstrapni nimaga import qilib qo'ymadik, shuni ham import qilib qo'yamiz. Import index.js x ga import qilib qo'yishimiz kerak. Import bootstrap o'sha kerakli nimani import qilib qo'ydik. Bootstrapdan foydalanishga imkon beradi bu narsa. Xo'p, endi stil beramiz. App CSS ga o'tamiz. TD width 80 piksel beramiz va height ham 80 piksel beramiz. Font size ham 80 piksel beramiz. 40 piksel beramiz va border 2 piksel, solid qora va important qaytamiz. Xo'p, can't resolve deyapti. Bitta close qilib qaytadan yarim start ko'ramiz. Ishlash kerak shunda. Xo'p. Bo'ldi. Xo'p. Men bu yerda bootstrap CSS faylini nima qilmadik, bu o'zidan o'zi tushunmaydi avtomatikki. Buni nimasini ham ko'rsatish kerak, extensionni ham. Xo'p, qaytamiz, refresh. Ana. Xo'p, mana buni ham yopishib qolibdi, buni o'rtaga olish uchun app CSS ga qaytamiz va text align center. Ana, ko'rinishi bizanikiga o'xshadi. Xo'p, endi qiladigan ishimiz nimani joyiga qaytarib qo'yaman. Initial state'ni x ga o'chiraman, vx ga o'chirib qo'yamiz, initial state'ni o'chirib qo'yamiz. Bitta refresh, ana o'chdi. Endi xo'p, bizaga xo'p, biza bor. Xo'p, endi biza buni, xo'p, buni center yopib qo'yadik. Xo'p, div class name, xo'p, display flex, text center bersak menimcha kelmaydi.
Kimeydi? Display bilan olib kelsa bo'ladi, display flex bilan. Display flex. Hop. Justify content center. Ana ortaya geldi. Şimdi margin topan bir koyduk. 1-5 piksel. 5. Uçudu. Hop, mana indi buldu. İndi mana bosken patımız kursordan uzgatıp koyduk. Hop, bunun için inline style bir koysay buladı. Mana TD'ye style. Hop. Kursor. Pointer. Mana. Şimdi basamız, basa hiç narsa uzgarmaydı. Şunun için bize büyürge 10 click numanı koyacağımız. Hop, 10 click. 10 click. On click. Hop, in on click de nima bo'ladi? On click de bize hozir bir marta bosgan paytimiz x chiqishi kerak. Ya'ni board. Hop, men state ni ochib qo'yay. Hop, reducer. State bir marta bosgan paytimiz board yangilanishi kerak va to'rini ham yangilanishi kerak. Hop. Bunun için bize yana bitta narsa kerak bo'ladi. Dispatch diyen use dispatch React Redux'dan import qilamiz. Bu yerda const dispatch use dispatch. Hop, endi İndi bize torun degan propertiyamizga kerak bo'ladi. Torun degan o'zgaruvchi const torun use selector state state'dan o'zimizga kerakli state'da olamiz. State bu katta ko'rdik. Bizda 3 ta state'imiz bor. Bitta store'da board, torun, winner degan state'larimiz bu. O'shandan kerakli state olish uchun mana shuning uchun funksiya yoziladi. Bizga kerakli torun state. Hop, torun nollik. Endi mana bu yerga yozamiz. If torun teng bo'lsa x ga, agar torun x ga teng bo'lsa, x yurishgali bo'lsa, dispatch move x bo'ladi. Hop, move x bize move x mizda mana nima kerak ichida? Row ikkita nima kerak? Row va column. Hop, bize bunu import qilishimiz kerak. Import move x move o from state actions all actions. Shu yerdan actionlarni oldik. O bir kişinin karediyim tüsek bana yazganımız call row call diyen iki de parametre oladı ve payload ge şulanı kaytar bir iş gereydi. Hop, bu numar için parametre ile bir yanım düşündüyle indi yana dömüktemiz yürüyüş kıyandan ki bana bu gelleyem yangilap koyuş gereği. Yani turun x bo'ladiganimizsa o'ga, o bo'ladiganimizsa x ga yangilab qo'yish kerak. Buning uchun dispatch buni ham import qilamiz. Bizga actionni turn x va
turun o diyen ekşilerini import kolib şu yurda işletemiz. Oz bize de x durdu mu? İni turun o gelen işkerek. Mücün turun onu çakırıp koyamız. Hop else x kolda demek turun x imez turun o bile diyen kolatta bunu copy kılıp buraya taşıyemiz ve burada yine move x mas move o buladı ve turun o mas turun x buladı turun x zahmet kılamız tik tik toge kayıtlamız x hop identifier winner x has already been declared deyilgen eken bu qaysi faylda bo'libdi bu all actions da bo'libdi all actions hop all actions ga qaraymiz nima bo'layotgan ekan all action da to'g'ri biz copy paste qilgan payt mana bu narsani o'zgartirmagan ekan biz hop winner x qolaveradi mana bu winner o bo'ladi va mana bu winner draw bo'ladi saqlant qilamiz qaytamiz refresh va hammasi joyida hop bosamiz mana x ko'rindi yana bosamiz x ko'rinibdi yana bosamiz x ko'rinibdi hop endi game boardga qaytamiz hop agar turun x bo'ladigan bo'lsa x ni boardga yurishimiz kerak va turunni o ga aylantirib qo'yishimiz kerak aks holda onu yurib turib galdi x ga aylantirishimiz kerak nimagadir bizada ishlamayapti bu hop state ga qaraymiz state har doim o bo'lib turibdi refresh state x bosamiz o ga o'zgardi o dan x ga o'zgarmadi hop bitta turun reducer ga qarab olamiz turun x turun o hop hop hozir turun o mana bu yerda o'zgaryapti lekin state'da mana state'ga qarab turaylik mana turun x turibdi bitta bosaman turun o ga aylandi yana bitta bosaman turun x ga aylandi yana bitta bosaman turun o ga aylandi yana bosaman x ga aylandi hop bizada state o'zgaryapti xato bo'ladigani bordda xato bo'layotgan bo'lishi mumkin bordda hop turun x dispatch man bu yerda kelaylik konsolga chiqarib ko'raylik console log turun hop bitta refresh qilaman console log olaman uzr bu yerda ham to'g'ri kelyapti hammasi to'g'ri bu yerdan ham mana galmayal kelyapti o bizaga muammo bo'ladi yana reducer xato ishlayapti mana mana bu yerda x qilib qo'ygan ekanmiz mana board reducerda ikkalasi move on uchun ham x qolib ketgan ekan chunki boya copy paste qilganimizda buni o'zgartirish esimizdan chiqibdi buni o ga qaytaramiz va boshidan boshlaymiz x o x o x o mana hammasi ishlamoqda hop
Bu konsolda warninglar bo'libdi. Bu each child in list should have a unique key prop deyapti. Buni bilaman. O'shani hozir to'g'rilaymiz. Xo'p, buning uchun biz game boardga qaytamiz. Bu yerdan konsol log shart emas, olib tashlaymiz. Xatoni tuzatdik. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz har bitta nimaga unique key berishimiz kerak. Xo'p. Mayli, keyni mana shu yerdan berib qo'yaraman. Key key string qilib bersak ham bo'ladi. Row va call berib qo'ysam ham bo'ladi. Endi men bu yerda ham berib qo'yishim kerak, chunki bu ham iteratsiya bo'ladi. Btr ham. Xo'p, key bunga bekitdik. Row deb berib qo'ysak bo'ladi. Xo'p, konsolga qaytamiz, bitta refresh beramiz. Konsol top-toza, hammasi joyida. Xo'p. Mana hammasi ishlayapti, galma-gallan o'ynayapti. Xo'p, endi bizlarda qiladigan ishimiz. Endi nima qilishimiz kerak? Endi qiladigan ishimiz. Xo'p. Mana tagidan ko'rsatib turadigan nimani yaratib olsak ham bo'ladi. To'rin kimni gal ekanligini ko'rsatib turuvchi mana uchun bitta nima yaratib olamiz komponentda. Xo'p, komponent yaratib olgan ekanmiz, hozir shuni ishlatamiz. Xo'p. Bizga setdan ma'lumot olishimiz uchun o'sha nima kerak bo'ladi? Use selector, buni uchun import qilib olamiz. Use selector from React Redux. Xo'p, use selector deb oldim. Endi bu yerga const torrent teng bo'ladi use selector state. Xo'p, state'dan o'zimizga keragi torrent ni olamiz. Bizga to'rim state kerak. Xo'p, endi bu yerda mana qachon qilib to'rini yozib qo'ysak bo'ladi. Endi buni appga import qilib olib ishlatamiz. Import view to'rin. View to'rini import qilib oldik. Xo'p, bu yerdiga view to'rin. Ana qaytamiz bu o'zimiz nimaga. Xo'p, by flex da ishlatganimiz uchun mana shu narsa bo'lib qolibdi. Endi flex column qilamiz. Endi align items qilamiz. Align items center. Bizga justify content center kerak emas. Xo'p, ana bu yopishib qoldi. Yopishib qolmasligi uchun buni divga o'raymizda. Shu divga margin berib qo'yamiz. Class name margin top 5 berib qo'y. 3 berib qo'ysak ham yetadi menimcha. Mana 3. Xo'p, endi bosib ishlatib ko'ramiz yana. Xo'p, men state'ga olib olaman. X state'dan ko'rib turinglar. Xo'p, mana taxminiy nima bo'ldi. Endi bizga kerak bo'ladigan narsa g'olibni aniqlash. Refresh qilaman. Mana hozir 3ta x bir qatorda tursa ham, mana 3ta x bir qatorda turibdi, lekin vendor aniqlanmadi. State'ga ko'rishimiz mumkin, mana vendor bo'sh turibdi. Holbuki mana bunaqa chingi xlarimiz 3tasi bir qatorda turibdi. Xo'p, vendorni aniqlab olish uchun biza bitta funksiya yozamiz. Xo'p, bitta new file functions deb nomlayman. Functions js. Xo'p, bu yerda export function
export function determine winner determine winner o bu funksiyaga board keladi. Board keladi. Bize o'shani kim g'olib bo'ldi, kim g'olib bo'lmadi shuni o'sha boardga qarab aniqlab qaytarib yuboramiz. Xo'p. If agar board board 0 0-chisi teng bo'lsa board 0 birinchisiga va mana bunaqa chingada mana bitta refresh qilamiz. Hozir men gorizontal nimani tekshiryapman, mana tekshiryapman. Agar gorizontal nima hammasi bir xil bo'ladigan bo'lsa, x yoki o bo'ladigan bo'lsa, winner o'sha bo'ladi. O'shani yozamiz mana. Board 0 0 teng bo'lsa 0 1 ga va board 0 0 teng bo'lsa board 0 2 ga teng bo'lsa return board 0 0 ko'rsak bo'ladi. Lekin bitta narsa bor, bizada mana bu ikkinchi qator ham hozir hammasi bir-biriga tengda. Refresh. Mana holatda birinchi nima, hammasi bir-biriga teng, hammasi string string string, bo'sh string bo'sh stringga teng bo'lgani uchun bitta filtr qo'yamiz. Va deymiz. Board teng bo'lmaslik kerak bo'sh stringga. Ya'ni bizarda boardimiz initial holatda, boshlanish holatda bo'sh stringga, to'g'rimi? 0 0. Buni bitta saqrayt qilamiz. Ana. Xo'p, endi buni copy paste qilamizda. Ikkinchi qator uchun yozamiz, ya'ni gorizontal ikkinchi qator uchun. Xo'p, bizaga nimalar o'zgaradi? Mana bu 0 lar 1 ga o'zgaradi. Chunki birinchi qator ketibdi. 1 1 mana bu ham 1 ga o'zgaradi. Xo'p, endi 3-chi qatorni ham kiritib qo'yamiz. Bizada index 2 bo'ladi. Hop 2 2 2 2 va 2. Hop bo'ldi, bizda gorizontal holatni tekshirib chiqdik. Endi vertikal holatni tekshiramiz, ya'ni mana bunaqacha holatni. Mana hozir x yutdi vertikalga. Vertikalga 3 ta bir xil bo'lgani uchun. Biz endi shuni tekshiramiz. Yana if yozamiz. If board board 0 0 teng bo'lsa board 0 0 1 0 ga va board teng bo'lsa board 0 0 teng bo'lsa board 2 0 ga. Hozir biz vertikalga tekshirdik birinchi nimani. Xo'p, mana shu x holatini tekshirdik. Yana o'sha shart berib qo'yamiz. Board 0 0 teng bo'lmaslik kerak bo'sh stringga. Shunda return nima qaytadi? Board 0 0 qaytadi. Saqlant qilamiz, format qilib beradi, printer formati. Xo'p, endi biz buni ikkinchi ustun uchun ham yozib chiqamiz. Ikkinchi ustun bo'lgani uchun, xo'p, nima o'zgaradi? Ustun o'zgaradi. 1 hozir. Men bu yerda xato yozibman. Board 0 0 teng bo'lsa 1 0 ga, 0 0 teng bo'lsa 2 0 ga. To'g'ri ekan. Xo'p. 0 1 0 2 mana bu yerda 0
2 O hazır 0 0 0 1 0 2 1 Yo, mamni bo'ladi. Bu yerda 1 bo'ladi, mana bu ham 1 bo'ladi va bu ham 1 bo'ladi. Mana bu 1 bo'ladi. Nolu 1 teng bo'ldi 1 1 ga. Nolu 2 Nolu 1 teng bo'ladi Nolu 2 ga. Ve 0 1 teng bo'lmaydi shunga. Endi yana kopya qilamiz va bu yerda men bu yerda xo'p 0 1 bo'ladi men bu. Xo'p, endi bu yerda 2 2 2 bo'ladi. 2 2 va bu ham 2 bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, mana bu 1 bo'ladi. 2 bo'ladi, to'g'ri. Biro 2 bo'ladi bu. Biro 2 bo'ladi. Ana. Mana bu ham 2 bo'ladi. Mana bu 1 bo'ladi. Xo'p. Endi if diagonal bo'yicha tekshiramiz. Diagonal. Buraqa chiqingi bosh diagonal bo'yicha tekshiradigan bo'lsa, 0 0 0 1 ga teng bo'lishi kerak. 0 0 1 1 ga, 1 1 2 1 ga teng bo'lishi kerak. Yozamiz. If or 0 0 teng bo'lishi kerak bor. 1 1 ga va or 1 1 ga teng bo'lishi kerak. Bor 2 2 va bor 0 0 teng bo'lmasligi kerak bo'sh stringga. Shunda nima bo'ladi? Shunda return for 0 0 0 0 qaytadi. Sahnat qilamiz va ikkinchi diagonal bilan ham yozib chiqamiz. İkinci diagonalda jarayon qanday bo'ladi? Bu 0 2 teng bo'lishi kerak bo'ladi. 0 2 teng bo'lishi kerak bo'ladi. 1 1 ga, to'g'ri? Va 1 1 teng bo'lishi kerak bo'ladi. 2 0 ga, 2 0 ga. Va qaytish kerak bo'ladi 0 2. Hop. 0 2. Ana. Hop, endi bu bo'ldi. Endigi qiladigan ishimiz durrang. Durrangni aniqlashimiz kerak. Durrang qachon durrang bo'ladi? Qachonki hamma yurishlar yurib bo'linganda. Misol uchun, men bu holatda durrang deb ayta olmayman, chunki hali hech kim yutmadi, X ham yutmadi, O ham yutmadi, lekin yurishlar ham bor hali, yurish bo'sh kataklar ham bor. Shuning uchun durrang deb ayta olmaymiz. Durrang bo'lish uchun hamma yurishlar yurib bo'lingan bo'lishi kerak. Xo'p. Buni tekshirish uchun for let row row kichik 3 dan har bitta nima bo'yicha yurib chiqamiz. Bordni matritsani har bitta element bo'yicha yurib chiqamiz va tekshiramizki hech bir nima bo'sh emasmi? Hech bir katak bo'sh emasmi? Shuni tekshiramiz. For let column teng 0 dan column kichik bo'lsa 3 dan column plus plus va bu yerda nima bo'ladi?
If agar agar board row call boş string'e teng bo'ladigan bo'lsa boş string'e teng bo'ladigan bo'lsa hali pending holatda bo'ladi. Return pending. Bu aytganimiz mamnun holatda mamnun holatda hali pending holat bo'ladi bu holat. Pending holat. Hop, mana string. Aks holda oxirida return draw draw deb qaytarib yuborsak bo'ladi. Hop, endi bitta tekshirib chiqamiz. Funksiyamizda kattaroq funksiya bu, ancha kattaroq funksiya, chalkashroq funksiya, indekslarga adashib ketmadikmi? Shuni bir tekshirib chiqamiz. Hop, 0 0 teng bo'lishi kerak yondagi 0 1 ga. 0 0 teng bo'lishi kerak yondagi 0 2 ga. Shuni mamnun qilsak ham bo'ladi. 0 1 teng bo'lishi kerak yondagi 0 2 ga va 0 2 qaytadi. O'qishga osonroq bo'lishi uchun shundoq qilaman. Hop. Board. Bru 0 teng bo'lishi kerak bru 1 ga va bru 1 teng bo'lishi kerak bru 2 ga va bru 2 teng bo'lmasligi kerak. Bo'sh string va bru 2 qaytish kerak. Uchinchisi 2 0 teng bo'lishi kerak 2 1 ga, 2 0 teng bo'lishi kerak 2 2 1 dedik. 2 1 teng bo'lishi kerak 2 2 ga va 2 2 teng bo'lmasligi kerak bo'sh string. Endi nima bo'yicha ustun bo'yicha tekshiramiz. 0 0 teng bo'lishi kerak 1 0 ga va 1 0 teng bo'lishi kerak 2 0 ga va 2 0 teng bo'lmasligi kerak bo'sh stringga va 2 0 qaytish kerak. To'g'ri. Endi ikkinchi ustunga o'tamiz. Ikkinchi ustun bizada 0 1 hisoblanadi. 0 1 teng bo'lishi kerak 1 1 ga va 1 1 teng bo'lishi kerak 1 2 ga va 1 2 va 1 2 teng bo'lmasligi kerak bo'sh string va 1 2 qaytish kerak. Hop, yana boshdan. Endi 3-chi qatorga o'tamiz. 0 2 teng bo'lish kerak 1 2 ga 1 2 ga 1 2 teng bo'lish kerak 2 2 ga va 2 2 teng bo'lmasligi kerak bo'sh stringga va 2 2 qaytish kerak. Xo'p, endi diagonallarni tekshiramiz. 0 0 teng bo'lish kerak 1 1 ga 1 1 teng bo'lish kerak 2 2 ga va 2 2 teng bo'lmasligi kerak bo'sh stringga va 2 2 qaytish kerak. Xo'p, endi qo'shimcha diagonal, ikkinchi diagonal tekshiramiz. 0 2 teng bo'lishi kerak 1 1 ga, 1 1 teng bo'lishi kerak. Xo'p, 2 0 ga va 2 0 teng bo'lmasligi kerak bo'sh stringga va 2 0 qaytish kerak. Xo'p, bu esa o'sha draw yoki pending ni aniqlaydi. Qolgani row 0 dan aha. Agar bo'sh stringga teng bo'ladigan bo'lsa, pending holatda bo'ladi. Bo'sh string qolmagan bo'lsa, draw bo'ladi. To'ppa to'g'ri bo'ldi. Endi bu funksiyani ham o'chirib yuborsak ham bo'ladi. Functionimiz ma'lum. Endi qaytamiz o'yinga. Game boardni hal qilayotgandik. Game board. Xo'p, endi bizga bu yerda game board qachon o'yin tugash kerakligini hal qilish uchun winner bizga kerak bo'ladi. Xo'p, bu yerda winner deb yaratib olaman.
Klik basken pet winner bize yanıla bir girek. Winner. Winner. Tingulade. Use. Selector. Use selector. Bundan kireyliğini bana olamaz. Use selector. Yo, use select bize getirince winner hala boş string bunu nokmayız. Bize winner de bize hazır winner de anıqlaşmış ki mümkün. Import import determine winner from hop functions functions'dan import qilishimiz kerak buni. Hop bizning function ichida export qilmaganmiz buni hali. Buni export qilamiz hozir. Hop x yo to'g'ri export qilganmiz, default export qilmaganmiz, shuning uchun biz buni boshqacha import qilib kelamiz. Buning uchun biz curly braceslardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Ana endi hop endi winner determine winner bunga board berib yuborishimiz kerak bo'ladi. Bizda board bor, shuni berib yuboramiz. Board, mana bu board. Biz oldikki state'dan o'sha boardni berib yuboramiz. Agar if winner winner teng bo'ladigan bo'lsa x ga unda state o'zgartirib qo'yishimiz kerak. State o'zgartirish uchun dispatch import qo'yamiz buni. Boya x'in creator'lar yaratdik ki o'shalar winner x winner o winner draw. Hop, endi bu yerga o'shani agar winner x bo'ladigan bo'lsa, state'ni nima qiladi bu? O'zgartirib qo'yadi winner'ni. Hop, winner x. Xuddi shunday o uchun ham tekshiramiz. Winner agar o bo'ladigan bo'lsa, winner state'ni o ga almashtir. Va if winner draw bo'ladigan bo'lsa, winner draw. Ana hop biz o'zimizda o'yinga qaytamiz, local hostga bitta refresh qilamiz, state ga o'chib qo'yaman. Hop bosamiz. Hop hozir ustunlar shaklda g'olib bo'ladi. Men bossam mana x ni bosdim. Endi mana qaraymiz, winner ham o'zgardi. Winner x bo'ldi. Yana qaytib ko'rsataman. Hozir state ochaman. Winner boş string turibdi. Hozir men x ni bosaman. Men bu katet bosaman, winner x bo'ladi. Ana. To'g'ri. Demak, to'g'ri ishlayapti. Bizning funksiyamiz to'g'ri ishladi. Xo'p, endi qiladigan ishimiz, keyingi qiladigan ishimiz, men bu yerda winner ko'rsatib turish kerak mana. Winner aniqlandi, lekin hali ham to'g'ri all player turibdi. Shuni winner qilishimiz kerak. Buning uchun bizga buni function kerakmas bizga. Xo'p, biz winnerdan aniqlagan mana uni almashtiramiz. Xo'p. Xo'p. Const winner use selector state state winner. Hop. Integramiz shart. Agar winner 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 qanaqa qiymatlarni qabul qila oladi? Winner o'ziga bo'sh string yoki x yoki o bo'ladi. 3 ta holatdan bittasi bo'ladi. Yoki draw ham bo'ladi. Xo'p, agar winner teng bo'lmasa, nimaga bo'sh stringga teng bo'lmasa,
Nima qilish kerak? Return. Return qilish kerak. Bu string'e teng bo'lsa dedik. Bu string'e teng bo'lsa, unda to'rinni ko'rsatib turish kerak. Ma'noni ko'rsatib turish kerak. Aks holda winner'ni ko'rsatib turish kerak. Shuni yana kopya qilib, bir yerga tashlayman va buni to'rin emas, winner'ga almashtirib qo'yaman va buni ham winner'ga almashtirib qo'yaman. Winner'ni ko'rsatib turish kerak. Zahrant qilaman. Menga mana bu kerak emas, boshqa. Xo'p, qaytaman. X mana winner x player deyapti. Bizga winner player kerak emas. Shuni x nuqtasi degan bo'laveradi. Winner x ana. To'g'ri. Endi boardga qarasak, kursorimizga qarasak, kursor hali ham pointer shaklida. Va hozir buni bosadigan bo'lsam, winner o'zgarib ketishi mumkin. Bosilibdi, board bosilibdi. Ko'rasizlarmi, board bosilibdi. Mana. Hozir winner aniqlanadi. Mana yana bosaman x chaqqa winner aniqlandi. Boardda ikkita ochiq joy bor. Hozir lekin bossam bosiladi. Mana bosilibdi, bosilibdi. Bu narsani oldin olish kerak. Bu narsani oldin olish uchun bizga boshqa bitta komponent yasashimiz kerak va unda click xossasi bo'lmasligi kerak. Mana boardda game boardda click xossasi bor-ku, on click. Unda bo'lmasligi kerak. Xo'p, bizga bitta komponent yaratib olamiz. Bu komponentni view board deb nomlab qo'yamiz. View board. View board deb nomlab qo'yamiz. Bu shunchaki natijani ko'rsatib turuvchi board bo'ladi. View board JSX. Xo'p, function. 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 View board. Function view board. Xo'p. Export default qo'ydik, esdan chiqib ketmasdan. View board deb export qo'ydik. Endi bu view board bizaga return qaytarish kerak. Div div xuddi mana shu narsani qaytarish kerak. Game board qaytaradigan narsani qaytarish kerak. Faqat on click boshqa mayda chuyda narsalar bo'lmasligi kerak. Xo'p. View board biz ham xuddi state olamiz. State olishimiz uchun bizga import use selector kerak bo'ladi. Import use selector from qayerdan? React Redux'dan. Xo'p, endi men bu yerda const board deyman. Use selector boardda olaman state'dan. State board. Ana. Boardda oldim. Endi for let row teng nol, row kichik bo'lsa 3 dan row plus plus va for o'sha 2 2 matritsa bo'yicha yurib chiqaman. O'sha let column teng noldan, column kichik bo'lsa 3 dan va column plus plus. Bu yerda yana boyunkidek qilamiz. Const table yaratib olaman. Bush array bo'lsin hozircha va mana bu yerda const table row, table row an bush array bo'lsin va bu yerda table row ga push qilaman. Nimani? Td. Xo'p. Td td board board row va board column va buni javascript expression ga aylantirish uchun curly brackets'lar qo'yib qo'yaman. Xo'p, endi mana bu yerda key ham yozib ketamiz birato'la. Bar key deb nima qiladi?
Konsolda error verir eğer. Bektik. Row. Bir de column. Column. Hop. Şimdi bize ben for'dan çıkıp durup table'ge push kılamız. Nimani? Table row'de. Table row'da push kılamız. Ve hemen bir de key yazıp koyamız. Bittik. Row. Biri row yazıp koyamız. Hop. Ve return div. Div de olamız. Div. Table. Table body ve o şey table ile koyamız bir yerge. Table. Ana. Hop. Bence buldu. Şimdi bize dıkladığın işimiz up JSX'de buladı. Up JSX'de buladı. Hop. Bizdeki iki de oyna vardı. Bizdeki iki de oyna var. Kanak oyna. Birincisi bana bu namuneyi karayımız internet yaxşı işlemi yaptı. Sal kütemiz. Hop internet işledi bana. İnternet işledi. Hop indi. Maklamız indi. Hop bu şablon bana. Şablonda iki tane var orada. İki de oyna var. Birincisi bana bu oyun tügeçten olanki oyna. İkincisi bana oyun tügeçten kinki oyna. Oyun tügeçten kinki oyna da play again diye narsayan bu arada. Bu narsa bilinmeyi ki toptu. Likansı da iki de oyna var. Bir de. Biz hem bu düşünün okulamız. Bu uzumuzda proyekt. VS Code'ye kaytamız. Bizege const winner. Winner. Yani yutgan odam ma'lum bugungacha oyna va o'yin tugagandan keyingi oyna. Buni aniqlab turadi. Winner deb olishimiz uchun bizga import use selector de ishlatishimiz kerak bo'ladi. From React Redux of winner use selector state va state winner. Ana. Hop, winner da aldık. Şimdi bize if şartını yazamız. Winner teng bo'ladigan bo'lsa, boş string, yani g'olib aniqlanmagan bo'lsa, g'olib aniqlanmagan bo'lsa, bu dimension return qo'yarsin. Mana shu narsa g'olib aniqlanmagandan keyin oldingi holat mana. Agar g'olib aniqlanmasa, g'olib bo'lmay, hech kim g'olib bo'lmagan bo'lsa, shu narsani qaytarish kerak, ya'ni game board va view turn. Hop, endi else shartini yozamiz. Else agar g'olib bo'lsa-chi, g'olib bo'ladigan bo'lsa, bizaga nima ham kerak bo'ladi? Import view board dan kerak bo'ladi. View board bize div eğer g'olib aniqlangan bo'lsa bizga viewboard ko'rsatsin. Viewboardni ko'rsatsin. View turn ikki marta import qilib qo'yaman. Mana viewboard, viewboardni chiqarib qo'yamiz. Xo'p. Endi mana buni ham olib, stil o'zgarmasligi uchun mana uni ham olib, mana bu yerga qo'yib qo'ysam stil o'zgarmaydi. Xo'p. Bitta refresh. Hammasi yaxshi. O'ynab ko'ramiz. Mana. Xo'p. Yo'qolib qoldi, chunki
Winner aniq, winner aniq. Bizda viewport yo'qolib qoldi. Viewport yo'qolib qolgani yo'q aslida, turibdi, faqat ko'rinmayapti bizga. Hop. Hop, hop, hop. Hop, konsolni ochamiz. Element root. Hop. Hozir. Viewport. Viewportga qaraymiz. Export qilingan. Hop. App.jsx viewport. Hop, bu yerga yana biror nima salon deb yozib ko'ramiz va bitta refresh qilib ko'ramiz. Rootga hech narsa qo'yilmayapti. Bu yerda winnerni ko'raylik. Console log winner. Winner nima kelayotgan ekan? Hop. Refresh. Hop. Error. Nothing was returned from render. Ha. Return qaytdi. Ha, to'g'ri. Return ni yozmagan ekanda biz. Oh. Return. Hozir app komponentda winner aniqlangan holatda hech narsa qaytarmayotgan edi. Ya'ni HTML element qaytarmayotgandi. Shuning uchun bizga hech narsa ko'rinmayotgan edi. Xo'p. Endi hammasi yaxshi bo'lishi kerak. Mana. Bizga x chiqdi. X konsolga chiqyapmiz endi. Hop, keyingi qiladigan ishimiz salonni ham o'chirib tashlashimiz kerak, salon ham kerak emas. Hop, mana endi bosilmaydi, mana ko'rib turibsizlar. Nima bosilmaydi? Buni sababi bu kattagilarda 10 klik yo'q mana. Viewboardda har bitta TD'de 10 klik xossa yo'q. Bu gameboardda 10 klik xossa bor edi, har bitta TD'de bunda yo'q. Shuning sababdan bu bosilmaydi. Hop, endi qiladigan ishimiz play again tugmasini yasash. Play again. O bunun için komponentadan play again. Play again va play again gsx. Play again gsx function play again. Play again. O export default play again. Play again return. Return nima qaytarish kerak? Bu bizga oddiy button qaytarish kerak. Button play again degan yozuv bo'lishi kerak. Xo'p, buni endi appga import qilamiz. Import play again va bu yerda ishlatamiz. Play again. Refresh. Hop. Tugma qo'shilib qoldi. Uni oldin play again ni oldin winnerda ko'rsatishimiz kerak, winnerni yozishimiz kerak. Uchun view turn name ko'rsatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shu komponentni ham bizga kerak. Mana winner x ekan. Hop, keyin play again. Play again ni ham
Bootstrap orqali sal stil berib qo'yamiz. Buning uchun btn btn secondary va btn lg large. Mana tugma chiroyli holatga keldi. Endi bir-biriga yopishib qotdi. Yopishib qolmasligi uchun mana bu div view turini div ichiga olib turib, sal margin berib qo'yamiz. Class name margin y bo'yicha 3 piksel. O kattar ketmadimi? Hop, menimcha normalli. Hop, endi tugmani bosib ko'ramiz, mana ishlamaydi. Plugin is defined but never used debdi. Objects nima? O bitta refresh qilaylikqa. Mana konsolda chiqqanday warninglar yo'q. Eski nimadan qolib ketgan ekan. Endi pluginni bosamiz, plugin ishlamaydi. Buni ishlaydigan qilamiz. Ishlaydigan qilishimiz uchun bu plugin nima qilish kerak? Plugin funksiyasi state'ni o'chirish kerak, hammasini o'chirib tashlash kerak. Shunda state pusta bo'lsa o'yin yana davom etib ketaveradi. Endi qiladigan ishimiz, xo'p, mana men aytmoqchi bo'lganim, mana bizada mavjud state'larni boshlang'ich holatga keltirib qo'yish kerak. Winner aniqlangan, winnerni bo'sh qilib qo'yish kerak va board'ni ham tozalab qo'yishimiz kerak bo'ladi plugin tugmasini bosganda. Xo'p, endi pluginga on click xossasini beramiz. On click, on click xossasini beramiz va on click bosilganda funksiya ishga tushish kerak. Xo'p, endi bizga reducerga qarashimiz kerak. Bizga boardda uchradigan reducerimiz yo'q, hali action yaratmaganmiz, shuning uchun kelinglar shuni ham yaratib qo'yadik. Case board arrays bu nima qilish kerak? Return return mana uni qaytarish kerak. Shuni qaytarib berish kerak. Ana endi buni o'chiraveramiz. Endi torrentni ham o'chiradigan nima qilishimiz kerak? Torrent state ham case torrent torrent arrays torrent arrays torrent arrays bo'lgan pet return nima bo'lish kerak? X bo'lish kerak. Boshlang'ich holatda x edi-ku, x bo'lish kerak. Xo'p, endi winner ni ham almashtiramiz. Case winner arrays bu esa return boost stringga almashish kerak. Xo'p, boost state'ga o'zgarish kerak. Endi nimaga qaytamiz? Plugin o'ziga va dispatch state'ni o'zgartirishimiz uchun dispatch kerak bo'ladi. Import use dispatch from qayerdan? React Redux'dan. Hop, endi yana bizga import qilishimiz kerak bo'ladi. Actionlarni import qilishimiz kerak bo'ladi. Actionlarni import qilishimiz kerak. Bizga qanaqa actionlar kerak? Hali action yaratmadik, to'g'ri. Action import qilishdan oldin action yaratib olishimiz kerak. All actionga kiramiz va boardda o'chiradigan export function arrays board deymiz. Arrays board funksiyasini board bu nima qilish kerak? Return faqatgina type o'zini qaytarsa yetadi bunga. Payload shart emas. Xo'p, boardga kiramiz. Nima deb yozganmiz?
board arrays deb yozgan bize shuni copy qilib turib bu yerga paste qilamiz va buni string qilib qo'yamiz. Keyin bu yerda yana banonni copy qilaman va bu yerga qo'yaman va buni arrays to'rini deb nomlab qo'yaman. Arrays Aries turun veriye turun Aries. Şimdi normal turun ya kaytamız turun Aries doğru. Turun Aries de normal yine kimse. Hop in winner de uçurucun copy kalıp veriye taşıma winner Aries winner winner Arrays. O winner ya qarayman. Winner arrays deb nomlaganman. Bu yerdan winner arrays deb nomladim. Xo'p, endi endiki qiladigan ishim play again nimasiga qaytamiz va actionlarni, action creatorlarni import qilamiz. Import import arrays. Xo'p, import qayerdanligini aytib qo'yadik. Import hop state actions all actions shundan nimani import qilamiz arrays board arrays turn va arrays winner de import qilamiz va on click bosgan payt dispatch ben bu yerda const dispatch use dispatch ga biriktirib qo'yadik funksiyani. Keyin dispatch arrays board board ni uchiradi. Undan tashqari dispatch arrays turini uchiradi va dispatch arrays winner ham uchiradi. Xo'p, endi sinab ko'ramiz. Xo'p, o'ynab ko'ramiz. Winner X to'g'ri statega o'chib qo'yasizlar, ko'rib turasizlar. Playgini bosib ko'ramiz. Playgini bosgan payt mana board ham tozalandi. Board ochib ko'ramiz. Mana hammasi bo'sh, bo'sh stringda bo'lyapti. Mana hammasi bo'sh string. Shuning uchun ham mana doskamiz ham bo'sh. I gal x degani va winner aniqlanmagan. Yana o'ynab ketaveramiz. Mana winner o player bo'ldi. Endi yana play game qilamiz. O'ynab ketaversak ham bo'ladi. Hop. Winner X ana o'yinimiz o'zi bitib qoldi. Bitdi, to'laligicha bitdi. Bitta konsolda ko'rib olaylik qani, konsolda hech qanday warninglar yo'qmi? Konsolda hech qanday warning yo'q. Demak, o'yinimiz to'laligicha to'liq bitgan. Mana bemalol o'ynasa bo'ladi. Ko'rinishi deyarli bir xil, faqat sal bunda nimasi responsivligi to'g'rilangan. Bunda responsivligi yo'q. Shunday qilib o'yinimiz tugadi. Buni o'yinni kodini bu kodlarni hammasini GitHub'ga joylab qo'yamiz. Agar sizda birorta muammo bo'ladigan bo'lsa yoki o'xshamaydigan bo'ladigan bo'lsa, shu kodni GitHub'dan klon qilib olib, bemalol o'zlar tekshirib, o'zlar tekshirib olishlaringiz mumkin. Bu fayllar ko'pligiga sizlar parvo qilmanglar, sababi bu fayllar ko'p bo'lgani bilan nimamiz fayllarning hajmi juda kichik. O'zi tavsiya qilinishadi, birorta ishni qilmoqchi bo'lsa, shunday mayda-mayda nimalarga bo'lib tashlash deb, qismlarga bo'lib tashlab, mayda-mayda qilib
hammasini kim bitta qilib yig'ishdi. Xuddi mana Ligo yiqqan kuslar. Ligoda sizlarda tayyor g'ishlar bor. Uyqurmoqchi bo'lsangiz, tayyor olib yasaysizlar. Xuddi shuni o'qib yasash. Bu vazifani app JSX bizlarga bajarib beryapti. Xo'p. Bugunga ko'rsatmoqchi bo'lgan amaliyotimiz shundan iborat edi. Inforum Tech kanalini kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat.